Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Seminar plyaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Kom aziz muxlis, Putin Biden uni nega haqorat qilganini aytdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin AQSh yetakchisi Joe Bidenni uni fohishaning o'g'li deb atagan so'zlariga munosabat bildirdi. Putin aytishicha Joe Bidenning so'zlari Rossiya prezidenti avvalroq uni Moskva uchun AQShning afzal ko'rgan rahbar deb atganiga adekvat reaksiyadir. Yaqinda siz va men gaplashdik va mendan Amerika Qo'shma Shtatlarining bo'lajak prezidenti sifatida kim bizga ma'qulroq deb so'ragan edingiz. Men ham qanday prezident bilan hamkorlik qilishimizni aytdim, lekin biz uchun Rossiya uchun Biden afzalroq deb ishonaman va uning aytganlarimga asoslanib men mutlaqo haqman. Chunki bu men tomonidan aytilgan gaplarga adekvat munosabatdir, deydi Rossiya rahbari. Putinning ta'kidlashicha Biden unga Valodya, barakalla, rahmat, menga ko'p yordam berding deb ayta olmasdi. Biz u yerda nima bo'layotganini ichki siyosiy nuqtai nazardan tushunamiz va bu reaksiya mutlaqo adekvat. Bu men haq bo'lganimni anglatadi, deydi Rossiya prezidenti. Putinning qo'shimcha qilishicha uning Biden va Trump haqidagi so'zlari birinchi navbatda amerikalik emas, balki rossiyalik auditoriya uchun mo'ljallangan.